Assalomu alaykum, hurmatli Musafirdek qadrdonlar, aziz vatandoshlar. Aynan Rossiya hududidagi qaysi shaharda bo'lishinglardan qat'iy nazar, Rossiya hududida yurgan vatandoshlarimizga bitta qonun haqida batafsil tushuntirmoqchiman, chunki ko'pchilik vatandoshlarimiz shu qonunning mohiyatini tushunmaganligi uchun reyestrga tushib qolishyapti, nohaq deport bo'lishyapti va o'zlari bilib turib yoki bilmasdan turib qonunbuzarlikka yo'l qo'yib davlat bilan mojaro qilishyapti. Shu uchun men sizlar uchun butun Rossiyada bu qonun faqat nazorat qilish qobiliyati yo'qligi uchun davlatda nazorat hali barcha etaplarda ishga tushmaganligi uchun anglashilmovchilik bo'lib qonunga xalq rioya qilmayapti va davlat ularga qarshi keskin choralar ko'ryapti. Bu qaysi qonun? 2025-yildan Rossiya hududiga, takrorlayman, 2025-yildan Rossiya hududiga faqat bir marta 90 kun yurish huquqingiz bor. Oldin bilsanglar 90 kundan 3 marta mumkin edi. Endi bundan buyog'iga faqat bir marta. Agar patent qilmasangiz, shu 90 kun ichida patent qilib olsangiz 1 yillik imkoniyatni qo'lga kiritasiz. Agar shu imkoniyatingizni, masalan, 2026-yil keldingiz, 90 kun yurdingiz, lekin yana qolgingiz kelib qoldi, yana borib kirdi chiqdi qilib kelmoqchisiz. Lekin kirdi chiqdi qilib keldingiz va 3-4 kundan keyin reyestrga tushdingiz, dokument qila olmadingiz. Bu sizni qonunni buzayotganligingiz asosiy sabab. Ko'pchilik shu narsani tushunmayapti. Qonunni buzayotganligini o'zi tushunib yetmayapti. Siz Rossiya hududida yangi kelgan bo'lsangiz, dokument qilmasangiz, faqat 90 kun yurishingiz mumkin. Agar sizda VNJ, RVP, studentskiy bilet original государственный bo'lmasa, все, sizni Rossiya hududida yurish huquqingiz частный, go'shti, biznes, turist rabota qilib ham olmasanglar, faqat 90 kun 1 yilda bo'ladi. Boshqa kirib chiqishinglar sizlarga salbiy oqibatlarga olib keladi. Bulardan biri 90 kunlik tartibni buzganliklar uchun 3 yildan boshlanadigan zapret, yo bo'lmasam 5 yil, yo bo'lmasam 10 yilgacha ham deport bo'lishinglar mumkin. Bularga o'zingizlar sababsizlar. Yana reyestrga tushib qolyapsizlar. Sababi davlat уже boshqara olmayapti xalqni va registratsiya qila olmaslik tartibini joriy qilyapti. Keyingi etap reyestrga tushish, reyestr orqali через MVD deport bo'lib ketish. Ba'zi holatlarda granitsani o'zidan qaytaryapti aeroportdan. Nedavno shu holatlar yuz berdi. Aynan Pulkovo aeroportidan ikkinchi marotaba granitsa qilib kelib, ya'ni vatanga borib qaytib kelayotganliklarda odamlar Rossiya hududiga kiritilmadi va avtomatik o'sha joyda o'zidan deport qilib jo'natildi. Srok 3 yildan boshlanadi. Agar o'zingizlarni yaxshi tutmasanglar, muomalanglar yomonlik qilib, qo'pol sport qiladigan bo'lsanglar, sroginglar kattalashib ketaveradi. Men sizlarga maslahat beraman, agar davlat xodimlari bilan konflikt yuzaga kelib qolsa, iloji boricha tarif tulkichaga o'tib olinglar. Faqat yaxshi gapirib, chiroyli muomala qilib, kulib turib qilib tursanglar, hamma yerda chiroyli muomala bilan, chiroyli suhbat bilan yengsanglar bo'ladi va ular ham davlat xodimi, ular o'z kasb doirasida ish qilayotganligi uchun nima deydi, suiiste'mol qila olmaydi, lekin chiroyli muomala qilsanglar, sizni muomalangizdan ularda odamgarchilik kuchli va sizga shans berishlari mumkin. Bu 100% degani emas. Yana bir narsani hisobini olinglar, Rossiya hududida hozirda butun politsiya xodimlariga ham, ya'ni отделениядagi ishlaydiganlarga ham migrantlarga nisbatan zapret qo'yish imkoniyati berilgan, без sud, без nичего. Ular shunchaki постановление yozib sizni deport qilish huquqiga ega. Asosan отделениyaga dokumentsiz tushgan holatlaringda 18.8 bilan 5 yilga выдворение bo'lasizlar. Buni ham tartib qoidalari bor. Kimga qanaqa qiziq bo'lsa, shu haqida ham batafsil yana video qo'yishim mumkin sizlarga. Demak, vatandoshlar, Rossiya hududida 90 kunlik rejimni buzmanglar. 90 kun kirdingizmi, registratsiya qildingiz, ishlash niyatingiz yo'q, chiqib ketishingiz kerak. Kelasi yil kelishinglar kerak. Kelasi yil kelganinglardan keyin bemalol olishinglar mumkin. Ya'ni yilni yangilashinglar kerak bo'ladi. Yana bir narsa, ko'pchilik vatandoshlarimiz orasida savollar bo'lyapti. Patentim kuysa, kirdi chiqdi qilib kel, boshqatdan patent olishim mumkinmi degan savol. Patentingiz kuysa, kirdi chiqdi qilib kelib oldinlar olish mumkin. Hozir unaqa emas. 1 yilda bir marta kuydirdingiz, kelasi yil olasiz. Ya'ni 1 yildan keyin, kuygan hisobidan 1 yildan keyin, yilni yangilagandan keyin olishingiz mumkin. Undan oldin ola olmaysiz. Yana ko'pchilik vatandoshlarimizdan savol, Amina приложенияsi faqat Moskva hududida ishlaydi. Faqat moskovskiy dokumentga ishlaydi.
boshqa birorta Rossiyani hududida Amina degan предложение yo'q va unga o'xshashi ham yo'q. O'shaning uchun adashtirmanglar. Registratsiya tartibi bekor bo'ldi. Boshqa hududlarda registratsiya qilinmaydi degani emas bu. Yana Rossiya hududiga kirib kelgan bo'lsanglar, registratsiya tartibida iloji boricha o'zingizlar yashaydigan joyga registratsiya qildiringlar. Kim sizlarga ijaraga uy bergan bo'lsa, majbur qilinglar ularni. Ular должен sizlarga registratsiya qilib berishga, yana bepul qilib berish kerak. Ham kvartiraga sizga to'latib, ham sizdan registratsiya uchun alohida pul olsa, u nalog to'lash kerak. Nalog to'lamaydi ular hech qachon. O'shaning uchun talab qiling. Rus tilida yaxshi gapiradigan birorta o'rtog'ingiz, do'stingiz bo'lsa, o'sha orqali aytib, gapingizni tushuntirib, sizni registratsiyaga qo'yib berishga zastavit qiling. Chunki ijaraga uy bergandan keyin ular sizni bepul qo'yib berish kerak. Yo'q, unaqa edi, bunaqa desa, u bemalol boshqa kvartira topsanglar bo'ladi. Iloji boricha hozirda Rossiya hududida любой shaharga borsanglar ham gashnica, otel, motel yashash uchun imkoniyati bo'lgan koyka место beradigan va обязательно registratsiya qilib beradigan alohida joylar ham bor. Iloji bo'lsa shunaqa joylarga borib yashasanglar ham o'zingizlar uchun ham xavfsiz bo'ladi. Registratsiyalar uchun bemalol registratsiya bazada bo'ladi. Qo'rqmasdan olib kelsanglar ham bo'ladi. Deport ehtimoli 0 ga teng. Faqat yo'qda pul masalasi, pullaringni o'g'irlab qo'yish mumkin-da. Qolgan holatlarda spokойно. Asosan shu водитель akalarimiz, taksichilik qiladigan akalarimizga qulay koyka месталарда yashash, oilalilar yo bo'lmasam kattaroq pul ishlaydiganlarga noqulay. Lekin baribir qayerda ijarada tursanglar ham shartnoma tuzayotganliklarda kelishib, registratsiyaga qo'yishini gaplashib uyga kiringlar. Iloji boricha shartnomada shu narsani talab qilinglar. Ular majbur sizga registratsiya qo'yib berishga. Qonun sizga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Agar sizlar mana qaysi platformada kuzatayotgan bo'lsanglar, Instagram, TikTok, YouTube qayerda bo'lsa ham obuna bo'lish tugmasini bosinglar. Men sizlarga Rossiya hududida bilimlaringni oshirishga yordam beraman. Aynan Sankt-Peterburg shahrida bo'lsanglar, yuridik xizmatlarimiz bor. Aloqaga chiqsanglar, zapret, deport, выдворение bekor qilish, yo bo'lmasam shu holatda ajaliniga tushib qolgan bo'lsanglar, yengilroq O'zbekistonga tezroq jo'natish va turli xil jinoiy ishlarda himoya. Menga obuna bo'linglar, qarochi bilimlarni oshiramiz, birgalikda hayotni yorqin tomoniga o'tamiz. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Obuna bo'linglar. Men qo'yayotgan videolarga like bosinglar, qiyinlik qilyapti sizlarga like bosish. Video jon qo'ydirib gapiryapman, like yo'q. Like pullik emas, akalarim, opalarim. Yurakchani qizartirib qo'yinglar.